va jamoani mahkam ushlab turish uchun ko'proq nima qilishimiz kerak? Pul beraman desa, taksilik qilsa bormaysiz-da, lekin yaxshi korxonaga tajribaga arzonroq bo'lsa ham bepulga ishga kiramiz odatda. Jamoada yangi keladigan xodimlarni tikuvchisida 2-3 ta omilga bog'liq. Xuddi shunaqa, shotga borsam men nima olaman degan savolga javob topishimiz kerak. Eng katta narsa o'sha xarizma. Farg'ona viloyati Furqat dan Sharofiddinov Jasurbek. Hasan aka 18 yosh ekanlar, biznes boshlash bo'yicha mana shu savol. Biznesda jamoa juda muhim narsa ekanligini bilaman, lekin ko'proq ishchilarni ishga jalb qilish va jamoani mahkam ushlab turish uchun ko'proq nima qilishimiz kerak? Misol uchun ko'p o'quv markazlarida o'qituvchilar juda tez-tez almashadi. Bu biznes rivojlanish uchun bir to'siqlardan, katta to'siqlardan biri. Shuning uchun biznesda qanday qilib kuchli jamoani yig'ish va uni kuchli boshqarish haqida gapirib o'tsangiz, qisqaroq qilib liderlik haqida desak ham bo'ladi. Albatta. Javob uchun oldindan rahmat. Eng katta narsa o'sha xarizma. Odatda insonlar aniqun top menejerda Alisher akam bilan oxirgi ko'rsatuvda bu mavzu ko'proq nima qildik? Maqsad mana mana shu yerda shogirdlar kelyapti. Pul beraman desa, taksilik qilsa bormaysiz-da, lekin yaxshi korxonaga tajribaga arzonroq bo'lsa ham bepulga ishga kiramiz odatda. Xuddi shunaqa, shotga borsam men nima olaman degan savolga javob topishimiz kerak. Jamoada yangi keladigan xodimlarni tikuvchisida 2-3 ta omilga bog'liq. Pul bu Alisher akamni nimalar ta'bir bilan aytganda gigiyena masalasi. Kelib ketishimga, mehnatimga oladigan narsa. Lekin pul bilan topa olmaydigan narsa shotga kelsam men o'samanmi? Kelishimdan oldingi Ahmad bilan 1 yildan keyingi shotga kelib 1 yildan keyingi Ahmad yoki deylik mana Farruh yoki Shohruh yoki Xurshid degan shogirdlarimizni misol deysak, infaktorgacha va infaktorda kelib ketib yurgandagi insonni farqi qanaqa desa, o'sayapti. U biladiki men bilim olaman. Biladiki men o'saman. Biladiki mana shu yerda 1 yil 2 yil ichida bir tajribaga ega bo'laman. Va bu tajriba har doim aytamiz, birinchi pul vaqtim bilan energiyamni pul bilan tajribaga almashaman. Sekin-sekin pul tajriba o'pitman bo'lgandan keyin o'sha menga pul o'zi kelaveradi degan ma'noda sizni mana yaxshi dizayner bo'lganingiz uchun, yaxshi boshqa IT ishnik bo'lganingiz uchun, montajyor bo'lganingiz uchun odamlar o'sha boshqalardan ko'ra hep mana shu bilan ishlaydi deydi. Shuning uchun albatta tajribani bering keladigan insonlarga. Undan tashqari Husan akam bilan manikini aniqun ko'rdingiz. Xarosh politsiyski, plaxoy politsiyski. Parvo qilmaysiz, beparvo bo'lmaysiz. Muvaffaqiyat omillaridan biri men shogirdlarni maqtab, maqsad sari, manzil sari intiladigan, vahnavlini qiladiganiga qarasam, mani yaxshi tarafimdan kelib chiqqan holda kamchiliklarimni to'ldiradi, yo'q sanaka disiplinaga, tizimga, finansiy menejmentga, kadr menejmentga boshqa nimalarni oladi. O'shaning uchun baribir mana shu ko'rsatuvlarda ko'rib, bu savollarga javob topib, o'zingiz xulosalaringizni qilib, o'ziga to'g'ri kelgan tadbiq qilib borsangiz, u ham o'ziga xos muvaffaqiyat omili bo'ladi.